Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo taqdiriga tan bergan ko'rinadi. The Athletic xabariga ko'ra, Cristiano Ronaldo'ning Manchester'da qolish ehtimoli deyarli 100% ni tashkil qiladi. 37 yoshli futbolchi va uning agenti Jorge Mendes butun yoz davomida Manchester United'ni tark etishga harakat qilishdi. Bu klubning Chempionlar Ligasiga chiqa olmagani tufayli yuz berdi. Biroq Chempionlar Ligasida ishtirok etadigan klublarning hech biri portugaliyalik futbolchiga qiziqish bildirmadi. Endi Ronaldo Yevropa Ligasidagi bir mavsumga rozi bo'lishi mumkin. Cristiano vaziyatni qabul qilgan ko'rinadi. Carrington manbalarining aytishicha so'nggi kunlarda uning munosabatida ijobiy o'zgarishlar bo'lgan. Chelsea Aubameyangning transferdan voz kechishi mumkin. Chelsea Barcelona hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyangning transferiga shubha qilmoqda. Chunki gabonlik futbolchining jag'i singanligi sababli kamida 2 hafta maydonga tusha olmaydi. Bu haqda The Athletic nashri xabar bermoqda. Istatbudamiz bir necha kun oldin Aubameyang o'z uyida talon-toroj qilingan va kaltaklangan edi. Jag'i singanligi sababli hujumchi kamida 2 hafta maydonga tusha olmaydi. Bu fakt hozircha talab qilinadigan 23 million euroni to'lashdan bosh tortayotgan Chelsea'ni chalg'itadi. Chelsea va Barcelona transfer bozorida qizg'in muzokaralar olib bormoqda. Agar tomonlardan biri murosaga kelsa, bitim tuzilishi mumkin. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Barcelona himoyasi La Liganing boshqa klubiga o'tishi mumkin. Barcelona himoyasi Serginho Des La Liganing boshqa klubiga o'tishi mumkin. Jurnalist Fabrice Romanoni yozcha futbolchiga bir mavsumga ijaraga olishga tayyor bo'lgan Villarreal qiziqmoqda. Desning o'zi hamon sariq suv osti kemasiga qo'shilish haqida o'ylamoqda. Barcelona o'z navbatida futbolchini qo'yib borishga tayyor, chunki u bosh murabbiy Xavi Hernandezning rejalariga kiritilmagan. Eslatamiz, Desga Manchester United ham qiziqish bildirmoqda. Barcelona bugun yangi himoyachi transferini e'lon qiladi. Chelsea himoyasi Marcos Alonso faoliyatini Barcelonada davom ettiradi. Diario Sport nashrining xabariga ko'ra, futbolchi bugun Londondan Kataloniyaga uchib keladi va shartnoma imzolaydi. Fullback Barsaga o'tishin maoshini sezilarli darajada pasayishiga rozi bo'lgan. O'tgan yili klubi xuddi shu ko'rinishda Aubameyangni o'z safiga qo'shib olgandi. Marcos Barcelona bilan 2+1 ko'rinishda bitim imzolaydi. Joriy mavsum himoyachi Chelsea safida maydonga tushmadi. Holland Manchester City'ga zo'r futbolchi topib berdi. Manchester City hujumchisi Erling Holland klub rahbariyatini Bundesliga'dagi himoyachi Manuel Akanjini transfer qilishga ko'ndirdi. Shaharliklar yozgi transferlar onasi yopilgunga qadar himoya markazini kuchaytirishga harakat qilayotgan edi. Norvegiyalik hujumchi rahbariyatiga bor e'tiborni o'zi bilan Borussiya'da birga o'ynagan Manuel Akanjiga qaratishni tavsiya qildi. Hollandning tavsiyasi klub 27 yoshli shveysariyalik futbolchining transferi bo'yicha ish boshlashga asosiy turtki bo'lgani aytilmoqda. Bu transfer Manchester City'ga 17-18 million euroga tushishi xabar qilingandi. Bernardo Silva ushbu yozda Manchester City'dan ketmaydi. Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva ushbu yozda Angliya klubidan ketmaydi. Oldinroq 28 yoshli portugaliyalik futbolchining Barcelona yoki PSG'ga o'tishi mumkinligi aytilgan edi. Yarim himoyachi joriy mavsum shaharliklar safida 4 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 1 assist qayd etdi. Silvaning Manchester City bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Transfer Market portali o'yinchining narxini 80 million yevroga baholamoqda. Bavariya Barcelona yarim himoyachi transferni amalga oshirishga umid qilmoqda. Bavariya Barcelona yarim himoyachi Frenkie de Jongni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, gap Niderlandiyada futbolchini mavsum oxirida belgilangan miqdorda pul to'lab, sotib olish huquqi bilan ijaraga olish haqida ketmoqda.
Germaniya chempionatidan tashqari Manchester United yarim ham o'shini qo'lga kiritish uchun kurashmoqda. 25 yoshli o'yinchi joriy mavsum Ispaniya chempionatining 3-ta o'yinida qatnashdi, ammo unumli harakatlari bilan ajralib turmadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklari mashhurlardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.